Assalomu alaykum azizlar, barchaga xayrli kech. Urganch stansiyalariga alangalik salomlar. Mana vaqt Urganch shahridaman va mana shu mahovatli Jaloliddin Manguberdi haykalini tomosha qilish uchun keldim. Boshlaganiga hali ko'p vaqt bo'lmadi, faqat ekranlarda ko'rib juda ham tomosha qilishni xohlardim va ayni vaqtda ushbu mahovatli haykalni kelib ko'rib tomosha qilyapman. Juda ham zo'r ishlangan. Mana ko'rishlaring mumkin. Alohida sizlarga yaqinlashtirib ko'rsataman. Hozir mana juda ham baland, juda ham baland. Havo esa biroz salqin, shunday bo'lishiga qaramasdan, sovuq bo'lishiga qaramasdan ishlardan ortib, vaqt topib, kechki sayrga chiqib, mana shu joyni kelib tomosha qilyapman. Qurishlaringiz bilan Urganch shahri. Bundan 4 yil oldin, ya'ni 2017-yil 5 yil ekan. 5 yil oldin kelganman va hozirgi Urganch bilan o'sha davrdagi Urganchning juda katta farqi bor, o'zgarishlar juda ham katta.